Qumsiz sahroni hech sahro deb bo'lmas, suvsiz daryoni hech daryo deb bo'lmas. Dunyo ayol ila yoqimli, totli, ayolsiz dunyoni dunyo deb bo'lmas. Ayol degani bu bog' to'la guldir, ayol aziz ona, opa singildir. Jismidan farzandga jon ato etar. Ro'zg'orim, borim deb jon fido etar. Yori jonim desin, bolasi onam. Zahmatning moqqa shu so'zlar yetar. Ayol degani bu gardsiz ko'ngildir. Ayol aziz ona, opa singildir. Ayol har yumushni do'ndirib yashar, boshiga baxt qo'shin ko'ndirib yashar. Uni ojiz demang, zaifa demang, borini bor, yo'g'ini yo'ndirib yashar. Ayol degani bu yo'ruq manzildir. Ayol aziz ona, opa singildir. Husni kechalarni nurafshon etgan, doim sabri bilan murodga yetgan, yaralgan bo'lsa ham qovurg'amizdan, bu kun jonimizga aylanib ketgan. Ayol bu dunyoda yagona tildir. Ayol aziz ona, opa singildir. Hurmatli ayollar, opa singillar, sizlarni 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan samimiy muborakbod etamiz.